O'rtoqlar, bugun Flair mavzusi. Flair judayam идеальный bo'lishi kerak. Flair bitta ko'rganda odam "Flair nima u?" desalaring, mana ko'rishinglar mumkin. Texnika o'ziga qilib berganmiz. Maishiy texnika. Maishiy texnikada ko'pchilik maishiy texnika deysizmi, misol uchun, yoki fast foodmi, ishxonalar ko'pi Flair olib oladi, vizitka olib oladi osonginada. Borib nomeringizni bering, u bu qiling demakda, shuna vizitka yoki flairlar bitta berasizlar. Ko'pchilik o'zimiz jaydari farg'onaliklar borku, misol uchun, o'zimiz jaydariliklar haligi kirganda, misol uchun, maishiy texnikaga kirganda, bitta kirganda borku, холодильник yo mikrovolnovka сразу olib chiqib ketmaydi, o'ylaydi. O'ylab ko'ray, maslahatlashib telefon qilaman yoki maslahatlashib kelamiz deydi. Maslahatlashib kelish uchun avvalo birinchi kelganda odam faqat ko'radi. Ko'rganda mana bu narsa birinchi o'rinda rol o'ynaydi. Bitta ko'rganda "A, bu nima ekan?" deydi. Ko'rganda birinchi o'rinda dizayn ko'ziga tushadi. Dizayn mana texnoz deb bergan tevasiga. "Максимальный naqd va nasiya savdoga" deyapti. Nimalar beradi deganda dizayn ketyapti, mana rasm. Rasm ko'zga tashlanishi kerak. Haligi arzonlikka uchmanglar yokida sifatsiz narsalarga uchmanglar. Bizda judayam sifatli, ishimizga javob beradigan narsalar chiqadi, xudo xohlasa. Chiziq chizig'igacha bizda идеальный dizayner bor, xudo xohlasa. Bizga murojaat qilinglar, biz sizlarni ishlaringni yengillashtirib beramiz. Shuning uchun reklama agentsiyaga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Ko'rib ketavermanglar videoni. Обязательно подписка bosib qo'yinglar. Biz sizlar uchun video tayyorlayapmiz, sizlar uchun hammasi, xudo xohlasa. Подписчик larimizga omonatlik tilaymiz, qolganlarga yaxshilik tilaymiz. Ha, hozir dizayn ko'rsataman. Mana, o'rtoqlar, bu orqa tomoni. Bu orqa tomoni. Hozir oldini ko'rsataman. Mana oldi tomoni. Shunaqa sifatli bo'lishi kerak. Bitta ko'rganda odam "Texnoz nima ekan u, texnoz?" deganda mana pastda rasmlar ko'zga tushadi. Shuning uchun bizga murojaat qilinglar, biz sizlar uchun ishlaringni yengillashtirib beramiz. Sizlarni kutib olamiz. Manzilimiz o'sha Farg'onadagi Beeline. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Pastda telefon nomeri qoldiramiz, aloqaga chiqib qo'yinglar.